Assalomu alaykum, Ismoil Uz kanali obunachilar, chorva ishqibozlar, qo'zi qo'y ishqibozlar. Hurmatli obunachilar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy qishlog'i Muhammad Ali ukamiz qo'y xizmatidamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 8-iyun hafta kuniga yakshanba. Hammalaringga dam olish kunlaring xayrli va maroqli o'tsin deb bugungi video syomkamiz mana bunaqa toza qoldi. Simjo'l, chov sohalari keng, holat вообще ideal, yaxshi qo'zi qo'chqorlar bilan boshlab beraman. Akalar, sizlar video boshidan bir don like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Eng yaxshi videolar sizlar uchun men qo'limdan kelgancha taqdim etaman. Assalomu alaykum aka. Polvon, Charchamang. Charchamang. Qo'ylar yoqqan bo'lsa, obunachilar, tirs tirs bittadan like bosib qo'yinglar, narxni yengil qilib beraman. Gapimga javob. Gap bo'lsin. Hop, Muhammad Ali, birinchi partiyamizga sonni nechta uka? 14 bosh aka. Soni 14 bosh. 14 ta. Voy, yeb ichadilarni ko'ring, Kallarni ko'tarish kerak. Lekin akalar, kallalarda bir qator e'tibor qo'shilgan o'zi katta qo'chqorni tushuniqli bo'lgan holatlar bor. Jonivorlar, o'z tulaydi qiladi. Tuz sog'larni qarang. Orqa ketidan tulovi boshlangan holat ham вообще ideal sifatiga отдельно bahosini berib qo'yasizlar. Muhammad Ali, soni nechta birinchi partiyamizga? 14 ta aka soni bular. Soni 14 bosh. 14 bosh. Bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 5 ta sarig'i bor. Mabodo man urg'ochilar yo'qmi? Kashtani. Yo'q, Ha? urg'ochilardan yo'q. Mana qo'ylar qarang. O'tsin, o'tsin. Janob. Akalar, qo'ylarni oyoq qo'liga, holatiga, gavdasiga отдельно bahosini berib qo'yasizlar. Chunki mayda chuyda qo'zi emas, yunga ham olinmagan, toza simjunidan olaman degan akalar. Xullas, bir so'z bilan aytganda, qo'y so'rt tozasi bor. Muhammad Ali, qo'ybasini qanchaga beramiz uka bular qo'ybasini? Qo'ylar 70 plyusga olishaversin. 75. 70 70 plyusga olishadi. 70 plyusga olishsa, 80 chiqsa ham men xursand bo'laman. Hurmatli obunachilar, qo'ylar kalla boshiga e'tibor beringlar, umuman mayda chuyda Kalla boshi ham, oyog'i ham aka. Mana jonivorlar oyog'ini qarang. Toza qo'y, haqiqiy toza qo'y. Aka. Qo'chqoring bormisa bor deydigan akalar, результат ni yorib variantdan xudo xohlasa. Olgan odam yaxshi daromad qiladi inshaalloh. Muhammad Ali, yemoq, ichmoq, sog'lik, salomatlik garantiya. Bir hafta sinov bor, xotirjam. Bemalol sinov olsinlar. Aka, xotirjam. Yemasa, ichmasa qo'y bunaqa bo'lmaydi. Birinchi o'rinda aka. Xotirjam bir hafta sinov bor. Almashtirib beraveraman. Bitta aybi nuqsoni bo'lsa qo'yiladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ammo Muhammad Ali so'rti emas uka. Чисто aka, чисто Hisorida. Bir 200 taga yaqin qo'ydi ichidan terib olingan aka qo'ylar. Sartirib Ha. o'zi ko'rinib ham turibdi akalar, xudo xohlasa akalar yaxshi qo'y qidirayotgan. O'zimga ham aka bu yilgi sezondan buncha kelmadi. Bitta ikkita kelgan bo'lishi mumkin, lekin bunaqa крупный kelgan yo'q, to'g'risi. Tozasi. Tozasi. U Hisori deydi-yu, haligi tozasini topib olish qiyin narsada. Arashanda ham misol tozasini topib olish qiyin. Ular ham shunaqadan aka. Gap yo'q. Akalar, buni qo'chqorni kalla boshlariga ham e'tibor berish kerakda. Qo'chqorni kalla boshlari ham zo'r holatdan vaqti degan. Muhammad Ali, bu narx-navosini necha bilan qilib beramiz? Bular narx-navosini aka 3,5 demaymiz. O'tib beramiz aka. Hurmatli obunachilar, 3,5 deyilmaydi. Buni hammasini bir joyga olaman degan aka ukalar uchun necha puldan qilib beramiz? Konkret bo'lgan. Qo'lni bering aka. Bismillah. 34 demayman, 3,5 ham demayman. 3 300 mingni olsin bir joyga aka. Bir joyga. Bir joyga доставка sini qilib beraman. Qayergacha доставка qilamiz shunda? Toshkentgacha. Toshkentgacha. Muhammad Ali, bitta qilaylik. Qo'y zo'r, narxi zo'r. Yo'q, baland aytmaysan o'zi. Har doim ham arzon yo'lda aytasan. Uka, 3 300 ming so'mdan tanlab olsin, оптом iga bitta chiroyli o'tib ber. 3 300 mingdan tanlab olishgan. Aha. Оптом iga endi bitta chiroyli qilib o'tib bersang, juda zo'r narx bo'ladi uka. Aka, aytyapman, qo'yni tushungan odam 3,5 million desam ham oladi. Aslida. Mayli aka, 32 dan hammasini bir joyga olishsa, 33 dan tanlab olish. Baribir aka. Hurmatli obunachilar, ortiqcha gap so'zni keragi yo'q, ko'p gap eshitib, holat haqiqatdan zo'r. Uribni hammasini olsa, ish yaxshi bitadi aka. Telefon qilishsin, tez faqat. Hamma joy, hammasini bitta Pachkasi olgan odam buzmay olsin. Yo'q, qo'yib qolaman. Quloqlarga e'tibor beringlar akalar. Jani. Qo'chqor, toza qo'chqorlar aka, karbonosni qarang akalar. Karbonosga e'tibor bering. Tuzilishi, degan akalar, chov sohasiga e'tibor bering. Qo'ylar bor. Haqiqatdan yaxshi narsa. Imkoniyat bo'lsa olish kerak. Dumba разрез larni ko'ring, jonivorni. Qo'chqoring bormisa bor deydigan akalar. Junini nimaga olmadik bu qo'yni aka? Junini olsa qo'ydi, hammasi bir xil deb bo'lib qolyapti, simjun bo'lib. Ha. To'g'risida mana bu qo'y ko'rsatyapti qo'ylar qarang. Bu qo'ylar o'zi sekin tushilab ketaveradi aka, aytyapman-ku. Sekin. Bo'ynidan tilov Ha, bo'lsa, ha. xudo xohlasa. Va bular qarang. Gap bo'ldi. Sekin tulaveradi o'zi aka. 3 200 000 so'mdan доставка sizlar bilan yetkazib beriladi. Yetkazib beraman aka. Hammasiga telefon qilsa uncha xayriga yo'l qo'yib beramiz, a baribir. A? Общий summadan xayriga o'tib beraman. Aytganim bo'lmaydi. Общий summadan o'tib beraman aka. Gap bo'lsin. Og'alar maksimum qo'llab-quvvatlab layklar bosib turinglar, xudo xohlasa sizlar uchun yaxshilarni taqdim etib turamiz. Xolos, endi bunaqa qo'chqorlarni akalar boshqa joylarda bu narxlarda bermaydi. Haqiqatdan arzon joyini sizlarga taqdim etib ketyapmiz. Bunaqa qo'ylarni 500 ta 600 ta qilib olib kelish ham muammo, lekin anaqa 20 ta 30 ta qilib olib kelsa bo'ladigan variantlar. Sort toza, yaxshisini olaman degan fikrlarga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga puli arzonidan bo'lsin degan aka ukalarimiz uchun puli arzon, yengilidan. Lekin jonivorlarni ko'rishlar, ular ham вообще bo'ladigan narsalardan xolos. Omadali soni nechta uka buni? 14 aka bular. Soni 14 bosh, qo'chqor. Chiroqda so'llar yo'q. Chiroqda so'liq bo'lsa tekin bo'ladi. Qo'chqoring bor. Чисто kashtan, simjun. Odam maza qiladi. Sorti bor qo'ylar, akalar, shu tomoniga ahamiyat berib turamiz. Xo'p, buni bo'ybasti, yosh oyligi. Bo'ylar aka bo'ladi ekan 70 ga olishaversin. Ha, bulardan 70 ga xarid qilaverasiz akalar. Yana telefon qilsang, Telegram, WhatsApp orqali sizlarga o'lchab ko'rsatib qo'yaveradi. Xotirjam akalar. Yeb ichasi olish salomatli, hop. Qo'yda menda ham 65 ta qo'ylar bor. 2 300 mingdan. Undan kamaytirib ham beraman-da. Qo'y bilan qo'yni farqi bor-da, to'g'risi. Aka, mana shu qo'yni tavsiya beraman. Olishsin, yaxshi baraka tovushadi. Maza qilib boqishadi aka. Yaxshi narsa olishaversin. Mana shu qo'ylardan ikkala partiyani tavsiya qilaman. Bo'g'oz sir sog'liqlarim ham bor. Ko'rishadi ularni ham. Hurmatli Endi ishga obunachilar, ketyapti. videoni o'tkazmasdan boshidan oxirigacha ko'rib turinglar, hamma ma'lumotni iloji boricha berib beramiz. To'qli shishak o'tayotgan urg'och qo'llarni ham udorlari bor akalar. Xudo xohlasa qo'y qo'yib olaman, ko'paytirib olaman degan akalarga hozir uni ham ko'rsatib taqdim etamiz. Xo'p, Muhammad Ali, buni hammasini bir joyga olaman degan aka ukalarga narx navosini necha qilib beramiz? Aka, bular 3 100 000 so'mdan qilib beraman. 3 100 000 so'm. 3 100 000 Ikkinchi so'mdan bir kelsiz joyga ketaveradi. Qayergacha yetkazamiz? Доставка si. Toshkentga yetkazib beraveraman. Toshkentgacha besplatно qilib yetkazib beramiz. Akalar, Tanlab Toshkent olishga kelishamiz aka. Tanlab olishga kelishiladi. 3 100 000 so'mdan Toshkentgacha besplatно qilib yetkazib beradi. Akalar, talash tortishmayapsan degan aka ukalarimizga akalar kerak yo'q. Imkonni boricha shu videodan oldin bor ma'lumotlar olib, gaplashib turib, keyin chiroyli video съёмка qilyapmiz. Maqsad bitta, maqsad sizlarni vaqtlaringni olmaslik akalar. Bo'ladigan savdo qilgan. Mana shunaqa videolar qo'llab-quvvatlasang akalar, imkonni boricha mana shunaqa videolar chiqarib beraveradi. Bo'ladigan narxi, holati, sifati bo'ldi. Talash tortishib, siz vaqtingizni olib piar qilish kerak. 3 100 000 so'mdan akalar telefon qilsa, hech kimda aytgani bo'lmagan chiroyli qilib xayriga yo'l qo'yib beriladi. Tanlab olishga kelishiladi, ha, tanlagan qo'ylarga qarab. Aka, telefon qilishaveradi. Akalar, telefon bemalol bo'lsin. Чисто Surxondaryoni qo'yi aka, Tojikiston yoki Qirg'izistonniki emas. Yolg'on gapirib sotishni kerak yo'q. Surxondaryoni qo'yi aka. O'zi tulab ketadigan, o'sha sorisini boqaman degan obunachilaringizga olib keldim aka. Hurmatli obunachilar, yaxshisini boqaman, toza hisorisini boqaman degan fikrlarga o'sha qolib. Akalar, yungni ham olib qo'yilmagan, sababi ko'rib olinglar, ko'rib olinglar. Kerak bo'lsa yungini keyin oldirib qo'yishdan bo'laman. Toza simjun, o'zi tovlari o'zi tulaydigan variant. Haqiqiy tozasini olaman degan eng yaqin oshnalarga, birodarlarga Telegram orqali jo'natib qo'ying. Akalar, bizdan uzoqlashmanglar, oldinda keyingi partiyalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga urg'ochini ham noyoblaridan, qo'chqorga tayyoridan akalar. Zo'r qo'chqorim bor, u urg'ochini yaxshilari bo'lganda olardim degan aka ukalar uchun, ana sizlar uchun maxsus. Muhammad Ali, bular ishakka chiqqani bormi ichida? Nima deysiz? Ishakka chiqqani bormi ichida? Bor aka, ishakka chiqqan. Ichida ishakka chiqqani bor, qolgan aksariyati qo'zi. Galdan deydi, yoshi galdan deydi aka. Ana shu Ana. 14 tona olishsin. Hammasi o'zi bugun partiyalar 14 14 14 bo'lib ketyapti aka. Narxini yengil qilib beraman. Qo'chqorda bitta zo'ridan aka Ha? qo'shsin 15 ta oladi. Mana shu oq qo'ylar qarang. Oq jo'natishlar. Qo'chqorni qo'ying bormisa bor deydigan holat ham ideal. Kalla bosh kelishgan, to'shni qaranglar aka, to'shni. Uncha qo'chqor damini berib yuboradi. Qo'y vaziyasi ikkini. Alloh. Qo'ylar hammasi sog'lom, hammasi digi oxi o'ynoqlab turibdi akalar. Qo'shilaveradi aka. Xotirjam. Qo'ylari 80 ga olishaversin. 80 plyus emas, 80 ga olishaversin. 80 Plyusi ham atrofida. bor, 85 ham bor buning ichida aka. Ha, 80 ga olishaveradi o'rtacha. 80 ga olishaveradi. Avgustga qo'yib qo'shaveradi. Avgustda bemalol. Akalar, mana haqiqiy qo'yga qo'shadigan, haqiqiy qochadigan, tayyor olaman degan aka ukalarga. Oldi shishakka o'tgan o'sha to'qli, bular nima tuqquncha to'rt shisha bo'ladi. Lekin bu qo'ylarni. Bo'g'ozni akalar 7 million, 7,5 million sotilgan. Xuddi mana shunaqa qo'y bo'g'oz. Qo'ylar hali oldi ingichka qo'ymasda. Jonivorlarni qarang. Mana. Hamma yoq kelishgan yaxshi qo'chqor qo'ylar. Qo'yachi kuchli. Semiz deyman, cho'l so'qar, dum bilan tikanligi hamma tomoniga ahamiyat beradi. Bir so'z bilan aytganda akalar, qo'y qo'yib olishga arziydigan qo'ying bormi desa, bor deydigan holatda qo'ylar ekan. Muhammad Ali, narxini nechi pul qilib beramiz aka bular? Aka, narxini 4,5, 42, 43 yo'q. Olib qochdi, gap kerak yo'q. Bo'ladi ham. 4 million 100 ming so'mdan ketaveradi. Qayga Bir joyga. yetkazib beramiz? Toshkentga yetkazib beraveraman. Hammasini olganga tanlab olishga kelishamiz, aka. Hurmatli obunachilar, 4 million 100 ming so'mdan akalar Toshkentgacha бесплатно qilib yetkazib beriladi. Akalar, endi bir narsaga e'tibor qilinglar. Ha, to'g'ri, bunaqa qo'ydi. 8 tishini yo 6 tishini sal arzonroq berish mumkin. Qari bo'ladi ular, lekin bular yosh, hali bitta ham tug'magan. Endi o'zingiz yaxshi qo'chqoringizni qo'shib akalar, bemalol ko'paytirib yursangiz bo'laveradigan, uzoq yillar bundan foydalanasiz. Tayyor ferma akalar. Ochiqchasi tayyor biznesda, xudo xohlasa. Har yili tug'adigan ichida egizakchisi ham chiqib qolishi mumkin. Oyoq qo'li uzun aka, kalta kurtkasi yo'q birotta ham. Xotirjam bo'lishaversin. Qo'chqorni yaxshisidan top ber desa, qilib beraveraman mana qo'chqorni. Zo'r o'zi aka o'zi. Sorilarni qara, чисто kattasidan qilib beraveraman. Zo'ridan ha. Akalar, imkoniyat bo'lsa hammasini bir joyga bosinglar, xudo xohlasa. Qo'ylar yaxshi результат qiladi, yaxshi foydaga kirasizlar bu qo'ylardan, xudo xohlasa. Buni tug'dirmasdan lapillab bo'g'oz qilib sotsalar akalar, normal daromad topib qo'yadi. Chunki hali yosh, uzunligi zo'r, sifat zo'r, hamma tomonlama maqtashga arziydigan Qo'ylar narsa. bo'g'ozsa 6 million narxi aka. 4 million 100 ming so'mdan Bir joyga ketaveradi. tanlab olishga kelishiladi. Kelishamiz aka. Hurmatli obunachilar, tanlab olishga kelishiladi. Oltin tuya bo'lmay dunyo farq qilmaydi, xudo xohlasa. Yo'q, aka, bizda unaqa narsa bo'lmaydi. Mon qo'y tariq ekan, mon qo'y hisor ekan deyilmaydi aka. Gap bo'lishi mumkin. Hurmatli obunachilar, ishda ukamizni Bobo Optim degan Instagramga ochib qo'ygan kanali bor. Ukamiz o'zi yuritadi. 10 O'tib mingta bo'lay dedik. o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa har kungi voqealarni joylab boryapti akalar, xudo xohlasa. Akalar, bizdan uzoqlashmanglar, oldinda puli yengil arzonlardan chiqarib beramiz. Yaxshi qo'y qilaman degan aka ukalarga tavsiya qilaman akalar, chunki holatlar tavsiya qilgani arziydigan, xarid qilsangiz ham borsa, hatto men ham uyalib qolmaydigan darajada, xudo xohlasa. Holat juda zo'r. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga puli arzon, yengilidan so'ragan aka ukalarimizga puli o'ta arzon, o'ta qulay. Ikkita qo'chqor, to'rtta irg'och, yoshliklari 4 oy nari yerda, bu yerdan balandlik akalar 60 ga olaverasizlar. Qo'chqori 70 atrofida chiqib qolsa kerak, endi 1 baqa baqa. Hammasini bir joyga olaman degan aka ukalarimiz uchun buni sog'lik, salomatlik garantiya berilgan holatda Muhammad Ali. Bir hafta sinov bor. Xotirjam bo'lishsin. O'ylab o'tirishmasin. Narxi to'lovlar narxida ketaveradi, ana ikkita qo'chqor. To'plamaslik qilib beriladi. Shunaqa beramiz, hamma bir joyga olishsin. 2 million 300 ming so'mdan ayrini qilib beraman, telefon qilishaversin. Vodiy bo'ylab доставка sini qilib beraman aka. 2 million 300 ming so'mdan telefon qilasizlar akalar, xayriga chiroyli qilib yo'q qo'yiladi, доставка sini vodiy bo'ylab qilib yetkazdirib beriladi. Xayri qanchadan bo'ladi? Xayri aka. Konkret, tars tars. 22 dan bo'ladi, bir joyga ketdik. Hurmatli obunachilar, 2 million 200 ming so'mdan. Qo'ylari bo'ladi, ham 61 desa aka. Aytdilaringda, qo'y bilan qo'yni farqi bor. Xuddi shu. Akalar, qo'y bilan qo'yni farqi bor akalar, haqiqatdan. Mana puli arzon, mana yengil deganlar puli arzon akalar, ariqni bo'yida o'zini o'zi to'yg'izib yuraveradigan variant. Hali ham layk bosmadingiz akalar. Birdan layk bosib qo'llab-quvvatlab turing, xudo xohlasa sizlar uchun minnatdormiz.